taksini ko'ruvmidingiz? Bilan tashlashib ketadi, biz ketamiz dedi, mana qarang. Voy, gapi yo'q. Mashin borda, bu o'zi o'tib ketadi deb o'yladim. Men o'ylamagandim, lekin jabu darajada tushuntirdim. Gibrid bo'lganligi uchun tushuntirdingmi? Ha, elektromobil boshqalar ham. Aka, sekin. Aka, mashinani ko'rdingizmi? Taassurotlaringiz qanaqa? Menimcha siz hali o'zingiz ham bunaqa ko'rmagan bo'lsangiz kerak. Yo'q, bunaqa haydamagandim lekin. Aka, bu mashinani xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarga yoki xaridorlarga mashina to'g'risida qisqacha informatsiya berib o'tib ketamizmi? Bo'ldi, aka, SOM G03 1.5 atmosferniy motor, 180 ot kuchi, ya'ni elektromobil hisoblanadi. 50 km tokni o'zida, 950 km benzinni. Umumiy hisobda 1000 km-ga ko'ra. Ko'pchilik siz aytgandek bu mashinani oilaviy deb bilishadi, to'g'ri. Lekin bu sportivniy bitni ham bera oladi. Bemalol multirul, cruise control, 3 xil rejim tanlasangiz bo'ladi. Hozir normalda turibdi. Eco и plus sport. Orqalarini ham ko'rgan bo'lsangiz. To'xtang, rasxodini ayting, rasxodini, aka, eng qizig'i. Rasxodi. Shahar sharoitida agar xuddi mana shunday hozirgida manevr qilib yuradigan bo'lsa, maksimum 8 litrgacha chiqadi. Agar farsada yuradigan bo'lsa, 2,5-2 litrgacha tushadi. Lekin agar spokойно yursangiz, 5,5 litrgacha bas bo'ladi. Gap yo'q lekin. Men o'zim 4,5 litrgacha uchirgandim, aka. U yurish dinamikasiga bog'liq. O'zini komplektida mana bunaqa zaryad qurilmalari chiqadi. Ko'rishingiz mumkin. И bu yoqda bilasiz, elektromobillarda nima bo'lmaydi? Zapaska balon bo'lmaydi. O'shani o'ylagan holatda mana kompressorlarigacha komplektida o'zida chiqadi. Shuning uchun xavotir olishmasa ham bo'ladi. Voy, gap yo'q lekin. Mashina sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, Toshkent shahar Sergeli massivi 1 Sergeli mashina bozori orqa tarafida joylashgan Shinray SVM avtosaloniga tashrif buyuring yoki batafsil ma'lumot uchun pastda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling.